Jigarlar, assalomu alaykum. Jonlaringiz omon, tuzukmisizlar? O'zlaring yaxshimi? Mana va'da qilingandek kecha 40 qop образец ga olib kelingandi. Mana shu qurilishga O'zbekiston tumani Konizar qishlog'iga. Hali aytib o'tgandim, mini полиаммонный qurilyapti ekan deb образец ga olib kelingan joyimizga ma'qul keldi. Mana ya 100 qop заказ qilishdi, yetkazib keldik, xudo xohlasa mana usta akalarimiz. Mana kran ham ishlayapti ekan. Usta akalarimiz mana tepada. Kimga shunaqangi uylar ha, havas qilganlar ha, bitta layk bosib qo'yamiz ha. Ilohim hammamizga shunday chiroyli yangi uylar nasib qilsin Alloh. Hammamizga nasib qilsin ha. Shu yangi chiroyli uylarda. Jigarlar, o'sha gaplar. Nima bo'lyapti? Ha, mana sen ham blogerlik qilib qo'y. Mana usta akalarimiz заказ bo'lsa, отделка ishlari bo'lsa, ha, qilinaverar ekan, ishlariga javob xudo xohlasa. Отделка usta ishlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'li gul ustalar. Aloqa uchun nomerlar qoldiraman jigarlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'sha gap o'zimga o'zim baxt tilayman, doim yo'lim ha bexatar bo'laversin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni ham tan jonlar sog' bo'lsin. Bo'ldi aka, sog' bo'linglar, hop.